Assalomu alaykum, aziz futbol muxlislari, Yevropa futbolining shaydolari. Roppa-rosa bir haftadan so'ng ko'hna qit'ada Chempionlar Ligasi nimchorak finali uchrashuvlari start oladi. Barchamiz sabrsizlik bilan yashil maydonlarda namoyish etiladigan spektakllarni kutayotganimiz bor gap. 8 ta juftlik orasida hammaning e'tiborini o'ziga ko'proq jalb etayotgan final oldi finalga mezalayotgan Real Madrid hamda Paris Saint-Germain jamoalari o'rtasida kechadigan to'qnashuv haqida qisqacha to'xtalib o'taman. 5 karra oldin top sohibi Cristiano Ronaldo dunyoning eng qimmat futbolchisi Neymar Juniorga qarshi Zidane hamda Unai Emery bellashuvi, Florentino Perez va Nasser Al-Khelaifi to'qnashuvi yoki Madrid Parijga qarshi kimlarning faoliyatiga chek qo'yib, yana kimlarningdir porloq kelajagini belgilab beruvchi o'yin. Chempionlar Ligasini qatorasiga 2 marotaba yutgan yagona jamoa Real Qirollik klubining bugungi kundagi ahvolidan xabardorsiz. Ispaniya kubogi uchun kurashdan odatdagidek juda erta chiqib ketdi. Atletico va Valencia ko'zga ko'rinmaydigan La Liga bahslarida Barselonadan 19 ochkoga ortda borayotgani. Barcha umid yana Yevrokubokdan. Zidanning murabbiylik faoliyati qanchalik omadli boshlangan bo'lsa, shunchalik omadsiz tarzda yakuniga yetishi ham mumkin. Chempionatda gol urishga o'xshayotgan Krironing ligadagi to'g'rarligi davom etarmikan? Savollar, taxminlar shunchalik ko'pki, javoblarini bilish uchun 14-fevral sanasini kutib yashaymiz. Zidane Ronaldo deganda Unai Emery hamda Neymar Junior ham qolib ketmasin. 1-6 hisobdagi mag'lubiyatdan keyin ham Sevilyaning sobiq ustoziga imkoniyat berilgani to'g'ri yoki noto'g'riligi aynan mana shu uchrashuvdan so'ng isbotini topadi. 222 millionlik xarid. Messining soyasidan chiqib ulg'aygan Neymar uchun oltin to'p sari dadil tashlanajak qadam. Ha, juda ham qiziqarli bahsni guvohiga aylanamiz nasib etsa. Bashoratchilik yoki bukmekerlik kompaniyasiga aloqam yo'q. Bu juftlikda 52-48. Realning imkoniyati baribir yuqoridek tuyulmoqda men uchun. Bu albatta shaxsiy fikrim. Ikkala jamoaga, ularning ashaddiy muxlislariga ham omad tilayman. Oz fursatlar qolmoqda futbol bayramiga, Chempionlar Ligasi uchrashuvlariga.